Sizning aka muhabbet to'shaq yana. Yana yomg'irlarni sig'indingmi yar degan keldi hal bo'ldi kechlar. Ustam bektet geldiniz-ku. Nima oldu ya? Bir akımız sizi saklap degen. Aysakan saqladi da yana. Üstü çıksanız bilsiz. Chiqib qolganda. O Kerem akam ekan qo'y. Qala aka yaxshimi? Undan yaxshidingizmi? Ancha chig'ingiz jup chestekda yaqib aka. Deşeceste yok ketdim. O'zingiz yaxshidi aka? Ondan. Transpoznikida qilib bo'ladi. Kerim soyuqdaklar. Prepaletomi qana aka? Hatta bir bu qo'ybatdi. Kiyim kechakning ishiga shu. Tres besitli kemende hemseka. Ishxonachilar cho. Aldirashchilik deganda. Tez oldu elga ishxonasini. Rahmat. Bugun bahsimiz bo'ldi. Quruq bag'im tex kelmay, yo'l bor aytsam tex berib bo'lolmay. Bo'lmasa o'nchidan bek chiq emasmi aka? Sizning do'yingiz yaxshi bo'ladi aka. Mening bo'lsa bir ikki naqsham yaqinda biza Undan yaxshi qoldi ya. Asıl mang'itda bu naqshilchak ashunda bir mang'digan bir vaqt kelgan. Ay yomg'ir degan naqshingiz mang'andek ashunda mangsa bu naqshil degandan. Umuman davr biza o'zgaribdi hozir. Madoyin ritmni tizilib o'tgan burunqidek naqshning beshini aldırmay boshlab tekst kiradigan ishni qilmay hozir. Udulla shu boshqalarning ko'ngliga ta'sir qiladigan narsani bir chiqadigan qilib ishlasak bo'lmaydi. Bizim mustaqillikni chiqdim deyishdik. Naqsh qancha oddiy bo'lgan sira haq shunda ish ta'sir qildi aka. Yo asli ko'ydim, pishdim, jinim ayrıldım, senden sığındım, azatlandım degan naqshlar akishdik mamadi aka. Shu hozir bizim udulla yana yomg'irlarni sig'indingmi yar degan keldi hal bo'ldi kechlar. Deb piyolon qilib qo'yanglar juma ama Kerem akamni bilamsizlar yo bilmasanglar men yana bir deb berma. Endi abim yazaka shikayli yomg'ir tug'uluq, bo'ron chapqin tug'uluq naqshiysiz deb boshlab kelsam opensizlarimiz qandan naqshiytilganda deb qamson vanyonga kirib Keremjon Mehmet Ali deb qolsanglar, o'sha akamning hamma naqshlari chiqdi. Ondan so'ng bu akamni men bilsam Abdulla akamning nurg'un musiqalarini ishlagan aka siz ya. Mo'min akamninkini asosiy ishlayapmiz bu. Bas Mo'min akamning salomatlik xabar aka. Yaxshi. Nihoyat yaxshi. Asli kelyapti. Kundan xili yaxshi bo'lib ketib Patiqinda balkim amelan bilan yuz ko'rishish mumkin. Ya asarlarda yaxshi qo'ydingiz aqcha. Qas qilib. Ayni vaqtida Mo'min akam bilan tunji hamkorlashgan naqshimiz seni unutishga yetmaydi ömrümde bir naqshi bor. Zambak yaxshi ko'rmat chiroyli naqsha. Shu naqsh bilan hamkorlashishni boshlagan, muzikalarni ishlashni. Undan keyin hozir kechdim, yarim kechmayman deb bir naqshi bor. Abdulla akamninkini 2007da boshlab ishlagan. Siz degan naqshi mening ijodiyatim. Qarsam Toshkamning bir necha naqshlarini siz qilibsiz bu aka bo'lsa. Shijonik eng dangliq akallarimizniki sizning qo'lingizdan chiqyapti-mi? Men shu ustozlarning muzikasini ishlayman deb o'zimning naqshiga vaqt yo'q. Naqshi oz chiqyapti mendan-chu. O'tganda bir naqshingizni ko'rgandim do'yinda men go'zal men yaqinda bir go'zalga oshiq bo'ldim. Ajina ostiga bir qunim tingloq ketdi. Muhabbat naqshlar etdigansizlar, biz buni cho'nqur naqsh etmaydi. O'ylab ketdim-da, millatda mening ana desam deb naqsham bormish, analarimizga beg'ishlangan. Bek chiroyli naqsha. Kirindosh deb naqsham bor. Nurg'un cho'nqur mazmunli naqshlarim bor. Uni anglab bakmay, men naqshni boshqa naqshlar bormi yo'qmi demay. O'yinda menga naqshni ostiga qapopda so'zlab. Shu vanyonga kirib, ash do'stimiz bir sizning naqshlaringizni undan qo'llab anglab baksa, nurg'un naqshlar bor ekan to'xta asli, ama jamiyatning ehtiyoji bilan ko'ydim, pishdim yetib qoldi bu odam deb qoladi. Shu bir odamga yuzaki baho bermang deymiz. Muhabbat naqshi tiz mang'uduchu. Mang'udu. Shu muhabbat naqshini chiqarib qo'ymiz. Ama sizning bu aka muhabbat to'shaq yana. Bu yo'lda olsam to'lib chiqib qilib, yani muhabbatni. Shahidimiz kayda terib shu muhabbatni. Shu da'ni tatib parzg'oz. Muhabbatni da'ni chiqib shoshib ketibdi aka. Shosh goncham ketdi. Qanaqa qilamiz? Chiqirib turib muhabbat. Bu dunyo mehr muhabbat bilan go'zal. Mening bu qishim shu mushukning burtidek o'sdi. Eyza, Kerem akam burunni mushunda chash qo'ydi. Rahmat. Rahmat. Arzimaydi.